biron bir davlat va jamiyat o'z uz o'zidan rivojlanmaydi turli yondashuvlar yangi taklif va tashabbuslar xalq hayotini farovon qilishdek yagona g'oya sari intilishlar bo'lsagina har sohada natija bo'ladi o'zbekiston keyingi yillarda hamma sohada yangilanish jarayonlarini boshidan kechirmoqda albatta globallashuv davrida o'z o'rniga ega bo'lish qiyin va og'ir bo'lsa-da, bu jarayondan o'tish zarur agar biz bunga amal qilmasak bir nuqtada qolib ketaveramiz bugungi o'tkazilgan yig'ilish aslida ochiq muloqot maydoni bo'ldi desak xato bo'lmaydi. unda parlament a'zolari barcha siyosiy partiyalar rahbarlari ishtirok etib o'zbekiston xalqining hayoti va taqdiri bilan bog'liq muhim yo'nalishlar muhokama etildi keyingi 4 yilda amalga oshirilayotgan izchil islohotlar xususida fikr yuritilar ekan qanchalik qiyin bo'lmasin barcha sohada emin erkin faoliyat yuritish eskicha qolipdagi ish tizimiga ega tarmoqlarni bugungi hayotga mos tarzda takomillashtirish eng muhimi oddiy odamlarning hayotini yaxshilash rozi qilish bosh maqsadimiz bo'lib qolayotganligi alohida ta'kidlandi bu jarayonda parlament siyosiy partiyalar jamoatchilik tashkilotlarimiz qo'yingchi barcha barchamiz faol qatnashishimiz zarurligini hayotning o'zi oldimizga ko'ndalang qo'ymoqda prezident shavkat mirziyoyev yig'ilishda davlat va jamiyat hayotidagi o'zgarishlar amalga oshirilayotgan islohotlar mamlakat taraqqiyotining asosiy yo'nalishlarida siyosiy partiyalar oldida turgan muhim masalalar yuzasidan o'z fikr mulohazalarini bayon etdi adolatli mezon bo'lsa 4 yilda qilgan islohotlarimiz parlamentimiz qanday ediyu qanday bo'ldi deputatlari obro'yi qanday ediyu qanday bo'ldi o'zlaringni fikrlaringni aytyapsizlar o'zlaringni yo'nalishlaringni aytyapsizlar sizlar bilan uchrashishimdan maqsadim eng katta narsa quyi pog'onadagi kengashlarni obro'yini ko'tarmasak quyi pog'onadagi kengashlarda har bitta partiyani ovozi bo'lmasa talab qilmasa raqobat bo'lmasa natija bo'lmaydi nima muammolar bor nima to'siqlar bor sizlar qanday ko'ryapsizlar jonajon vatanimizni ertangi kunini odamlarimizni mana rozi qilish oxirgi paytlari qilgan qadamlarimiz qanday manga aniq aniq sizlarni fikrlaring kerak shu o'rinda siyosiy partiyalarning keng ko'lamli islohotlar jarayonidagi ta'siri qay darajada degan savol bugun ko'ndalang turibdi afsuski bugungi kunda siyosiy partiyalarning eng quyigacha mahallagacha tushib xalqning muammolarini o'rganib ularni hal qiladigan chinakam kuchga aylanganmi yo'qmi bugungi kunda ikki yarim millionga yaqin a'zolarga ega bo'lgan siyosiy partiyalar va ijro hokimiyati o'rtasida joylarda yaqin hamkorlik umuman yo'q desak bu ham haqiqat yana bir jihatga e'tibor qaratmoqchiman biz mamlakatning iqtisodiy ijtimoiy hayoti bilan bog'liq deyarli barcha masalalarni prezident hujjatlari bilan tartibga solishga majbur bo'lyapmiz misol uchun o'tgan yili parlament tomonidan qabul qilingan yetmishta qonun orasida deputatlar tashabbusi bilan partiya vazifalaridan kelib chiqib kiritilgan qonunlarni barmoq bilan sanasa bo'ladi partiyalarning yoshlar va ayollar qanotlari ham nomiga ishlaydi partiyalar bundan keyin faoliyatini tizimli yo'lga qo'yishi muhim masalalar bo'yicha aniq aniq natijalar ko'rsatish kerakligini hayotning o'zi talab qilmoqda mamlakatimiz hududlarini kompleks rivojlantirish aholi farovonligini oshirish kambag'allikni qisqartirishga alohida e'tibor qaratilmoqda iqtisodiy ijtimoiy sohalarni qamrab olgan ko'plab dasturlar amalga oshirilmoqda ularning ijrosini nazorat qilish oliy majlis palatalari va mahalliy kengashlarga ulkan mas'uliyat yuklaydi uchrashuvda siyosiy partiyalar o'z deputatlari orqali joylardagi ijtimoiy iqtisodiy muammolarni o'rganishi ularning yechimi bo'yicha takliflar berishi ayniqsa ta'sirchan parlament va jamoatchilik nazoratini olib borishi muhimligi qayd etildi davlatimiz rahbari partiyalar o'z elektorati shuningdek ayollar va yoshlar bilan mahallabay ishlab ularning hayotiy muhim manfaatlarini ta'minlashga ko'maklashish bo'yicha haqiqiy kuchga aylanishi vaqti kelganini ta'kidladi har bir partiya o'z dasturiy maqsadlarini parlamentga faol olib chiqishi o'z fraksiyalari orqali qonunchilik tashabbuslarini ilgari surishi va qonunlar ijrosini ta'minlashni nazoratga olishi zarurligi aytib o'tildi muloqot jarayonida siyosiy partiyalar faoliyati bugungi zamon talablaridan kelib chiqqan holda chuqur tahlil qilinib ularning ishini takomillashtirish va samarasini oshirish bo'yicha fikr mulohazalar amaliy takliflar bildirildi partiyalar davlat va jamoat tashkilotlari bilan hamkorligini axborot makonida faolligi va targ'ibotini kuchaytirishi kerakligi alohida qayd etildi